Keling bu yoqqa, man sizga eksklyuziv tillamizni ko'rsataman. Bu tillamiz eng toza tillalarimizdan biri. Probasi eng toza bo'lgan mulk tillamiz. Vau! Qaranglar. Klientimiz zakazlari уже yonishidan ham bilsanglar bo'ladi. 22 karat oltinimiz. Acha qizlarimiz, bu tillamizga yetadigan tilla yo'q, toza tilla. 916 proba, 91-92% oltini bor, 22 karat klientimizni zakazlari. Qaranglar, qanaqangi dahshat tilla. Bu tillamisan tilla, odamni ko'zini lov lov qilib yondiradigan, mingta tillangizni javob bu o'rnini bosadigan tillamiz 22 karat. Bu kattasi bu, цепочка набор i ham bor. Brasleti ham bor, xohlasanglar. Buni taqasizlar to'yda, yo'riqda, tug'ilgan kunda, hamma joyda bitta bo'lasiz, ham pulingiz занять qiladi, ham olib qo'ysangiz ham sizga ya'ni sarmoya qilinadigan eng yaxshi tillalarimizdan biri 22 karat 916 proba. Dahshat, a?